عشقمون برای Zari, Oladek. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Kichikroq bo'lsa ham sanga. Voy, rahmat, dadasi. Endi arzonroq bo'lsa ham olaverasan. Ha, ishim yurishib ketsa, Xudo xohlasa, mashinalar olib beraman nasib. Dadasi, siz o'zingiz menga eng katta sovg'asiz. Oshing tayyor bo'lsa, suz bo'lmasa. Hozir sizaman. Allo, dadasi, qayerdasiz? Ishdaman, nima edi? Nima, o'zingiz telefoningizni ko'tarmayapsiz? Ishlayapman, hadi bezovta quvurmagin. Bo'lib qoldingizmi? Aha, hozir. A? Bo'pti, ezvording ey. Qo'shni, eshitdingizmi? Nozimani eri yurib ketibdi. Voy bechora, o'zi yaxshimikan? Hozir erkak zoti mana shunaqada, puli ko'payib qolsa, yangisini xohlab qoladi. Siz ham ehtiyot bo'ling. Xudoga shukur, mani erim unaqa odam emas, qo'shni. Mayli, gaplashamiz. Hammasi bir go'r.